Assalamu alaikum, muhterem Halk Tababatı muhlisleri. Bugünkü nöbetteki görüşümüzde Özbekistan Tababat Akademiyası'nın baş ilmi katibi, Özbekistan kahramanı Dotsent Kamaliddin Gafurov katnashyaptilar. Malum ki Halk Tababatı bilen nafakat tabibler, nafakat vrachlar, başka saha mutahassislari ham shug'ullanadi. Bizi hozirgi Özbekistan Tababat Akademiyası'da 300'den artık azalarımız var. Ular orasında fan doktorları, profesörler, dosentler, kimya ve tibbiyat fanları boyunca felsefe doktorları ve başka mutahassislar var. Ular da sonra bir gün günde 300'den artık bizde ro'yxatga olingan Halk Tababatı'nın shug'ullanayotgan mutahassislar. Gelecekteki vazifelerimiz biz yoshlarni ham jalb etish. Bana sizga malum ki bugünkü günde Respublikamızın diğerli barcha tibbiyot oliygohlarida Halk Tababatı yönelişi boyunca mutahassislar tayyorlash boshlandi. Demek Halk Tababatı boyunca tayyorlanayotgan mutahassislar bugünkü günde zamonaviy tibbiyotni o'rganish bilan birga Halk Tababatı'nın sir asrorlarını puxta o'rganib boradilar ve ular ma'lumot oliy ma'lumotli bo'lganlardan keyin zamonaviy vrachlar bilan hamkorlikda Halk Tababatı boyunca bemorlarni davolashga kirishadilar. Şu Domla Gafurov bana bugünkü günde Özbekistan Tababat Akademiyası'da yaşlar bilen alıp varlayan işler hakkında bir kıskaça yapıp verirsiniz. Merhaba. Rahmet. Assalamu alaikum azizler. Hakikaten ham Halk Tababatı bilen şugullanıcılar bu da kadim kadim zamanlardan beri şu faaliyet alıp varadılar. Bugünkü köke gelip hakikaten ham az müddet tuhtap koyan bu faaliyet bana donlatkendik. Ancha rivojlanib bormoqda. Oliy o'quvchilarida tababat bilan shug'ullanuvchi oliy o'quvchilarida talabalarni o'qitish boshlanibdimi? Demak, endi yoshlarni ham bishib yetarli borishimiz kerak. Umumiy o'rta ta'lim maktab o'quvchilari orasida men shu maktabda mana juda uzoq yillardan beri maktabda faoliyat olib boraman. Qiziquvchilar ko'p. Yoshlarimiz tababatga qiziqadilar. Lekin bunu qanday qiziqtirish ve qanday bularni bilan ish olib borish shu kunga davr haligi yo'q darajada edi. Ma'qul narsa edi. Bu narsani mana Ibrohim Askarovich Rahmonov bilan birgalikda o'ylab turib shu narsaga qaror qildikki, maktablarda yoshlarni shu Xalq Tababat Akademiyasi bilan qiziquvchilarini saralab bularga yo'l yo'riq ko'rsatib, bular bilan ish olib borish yo'li qo'ydik. Mana hozirgi kunda Andijon viloyatini boshlatish Shahrixon tumanidagi o'quvchilar bilan bu sohada ishlarni olib bormoqdamiz. Hozir ularning soni anchagina bor. Lekin ularga yo'l yo'riq ko'rsatuvchilarimiz oz. Yana biz kelishdik domla bilan mana shu tabiblarimizni ro'yxatda o'tgan tabiblarni shu yoshlar bilan haligi darslar olib borish, qo'shimcha haligi to'g'raylar olib borish va ularni o'simliklar olami va undini tarkibiga yashiringan insonlarga foyda keltiruvchi qismlarini qanday ajratib olish va undan qanday foydalanish yo'llarini to'g'raylarda tashkil etmoqchimiz va buni boshladik. Endi shu narsani butun respublikamizga mana donlatgandek 300'dan ortiq tabiblarimiz ro'yxatda o'tgan tabiblarimiz har qaysisi bir 3tadan 4tadan boring 10tadan bolani shu yo'lga olib borsa bu juda ham katta bir savobli ish bo'lar edi. Men bundan 1-2 yil avval Chadak degan joyga borib aylanib yurganimda o'sha yerdagi bolalarni ko'rdimki, yosh bolalar shu 8-9 o'quvchi bolalari shu tog'dan o'simliklarni yig'ib, ularni qaysi dardga davo ekanligini shundan bittasi bilan gaplashib qoldim. U o'zimizning Andijondagi tibbiyot oliygohini talabasi ekan. Shunaqangi bir tabibchilikni ajoyib tomonlarini bilyapti shu bola. Demak, bolalarni biz o'rgatib borishimiz bu ham bir maqsadga muvofiq bo'ladi deb. To'g'ri, mana bu ish Andijon viloyatida boshlandi. Hozir mana
Kemaldin Vapur işleyen mektepte kızı kuşlar cüde köp, okuşlar arasında geleceği de barca vilayetlerde. Barca vilayetlerdeki tecrübeli okutucularımız şu yaşlar kanatı tarzıda şu yaş mutasilerini halk davetine kızıktırış, örgütüş borasida ishlarni olib borishlari kerak deb o'ylayman. Bu borada bizni tajribali tabiblarimiz barcha viloyatlarda bor. Toshkent shahrida, Qoraqalpog'iston Respublikasida o'sha tajribali tabiblar bilan uchrashuvlar tashkil qilishimiz kerak. O'sha o'quvchilarda shunga qiziqishini borligini o'rganib, o'sha o'zi yashayotgan hududdagi boy tabiatni bargi nimaga davo, ildizi nimaga davo, mevasi nimaga davo, shular haqidagi bilimlarni o'rganib borishlari kerak. Ular orasidan kelajakda yaxshi xalq tabobati mutaassari yetishib chiqadi deb o'ylayman. Chunki muhtaram prezidentimiz tomonidan 2018 yil 12 oktyabrda O'zbekistonda xalq tabobatini yanada takomillashtirish to'g'risida alohida qaror qabul qilingan. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligida xalq tabobati markazi tashkil etilgan. Jamshidjon Mirrahimov tibbiyot fanlari nomzodi bu sohaga rahbarlik qilyapti. Demak, bugungi kunda tabiblar uchun juda katta yo'l ochildi. O'sha tabiblarga ilmiy asosda, qonuniy asosda yordam berishni biz O'zbekiston Tabobat Akademiyasi a'zolari o'zimizga vazifa qilib belgilaganmiz. Bugungi kunda O'zbekiston Tabobat Akademiyasida ilmiy kengash faoliyat ko'rsatyapti. Ilmiy kengashning barcha a'zolari ilmiy darajali, ilmiy unvonli insonlar hisoblanadi va ular shu dolzarb masalalarni ko'rib, xalq tabobatini rivojlantirish uchun har biri alohida hissa qo'shish uchun harakat qilyapti. Mana tabiblarimizning ma'lumotlari, kitoblari bo'yicha xalq O'zbekiston Tabobat Akademiyasi olib borayotgan ishlar haqida ikki og'iz gapirib bersangiz. Yaxshi. İbrahim aka, hozir buni gapirishdan avval bitta narsa aytmoqchimanda. Xo'p. Mana xalq tabobati bilan shug'ullanuvchilar yoshlar qanoti dedi. Bu juda ham zo'r bo'ldi. Endi yana bitta narsa. O'zbekistonimizda hozir umumiy o'rta ta'lim maktablarida milliy o'quv dasturi tayyorlanyapti. Biologiya fani o'qituvchilari o'simliklarni har bitta oilaga mansub o'simliklarni masalan kirish buldoshlar oilasi yoki gulxaridoshlar oilasini o'tayotgan paytda o'simliklar bilan tanishtiradi. Shu o'simliklarni hayot bilan bog'lab bu nimaga foyda? Buni sanoat miqyosidagi ahamiyati, xo'jalikdagi ahamiyati bilan birgalikda tabobatdagi ahamiyatini ham aytib ketib juda ham bir maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuning uchun umumiy o'rta ta'lim maktablaridagi biologiya fani o'qituvchilari bilan ham aniq hamkorlikni yo'lga qo'yishimiz kerak deb o'ylayman. Endi haqiqatan ham mana O'zbekiston tibbiy ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchilar tabobat akademiyasi. Demak, tibbiy ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchilar degan so'zning ma'nosi shuki, tabiblarimizda juda ko'p ma'lumotlar bor. Ularning dorilari qanday bir insonlarga ham arzon, ham zararsiz davo topishini juda ko'p xalqimiz biladi. Endi shuni ilmiy asoslab kengashimizda tasdiqlab mana qator-qator shu yerga to'rt bir necha ishlarni ilmiy kengash tomonidan tasdiqlab mana kechagi yig'ilishda ham ana bitta tabobat sirlari katta ilmiy asarni kengash tomonidan tasdiqladiki bunda yozilgan narsalar juda bir muhim ahamiyatga ega. Demak, har bir narsani ilmiy kengashimiz tomonidan tasdiqlanib, keyin amaliyotga tatbiq etilyapti. Mana xalq tabobati plus jurnali ham bir muhim ahamiyatga ega bo'lgan hozirgi kunda. Bu yerda mashhur sportchilarimizga xizmat ko'rsatayotgan insonlarni dardiga, salomatligiga bil ayniqsa qissa qo'shayotgan tabiblarimizni haligi ishlanmalari yoritib borilyapti. Buni o'qigan odam o'zi uchun kerak bo'lgan ko'p narsani haligi olishi mumkin. Shuning uchun bu jurnalimiz hamma uchun bo'lib, hamma uchun bo'lib, hamda haligi ilmiy ishlar ro'yxatiga ham inobatga olinadigan jurnal, hamma obuna bo'lgani ham ma'qul.
Bu jurnalda mana O'zbekiston Respublikasi Oliy attestatsiya komissiyasida rasmiy ro'yxatga olingan jurnal turli xil kasalliklarni xalq tabobati uslubi bo'yicha davolash usullari e'lon qilinadi. Mana masalan jigar sirrozi, psoriaz, oq dog'lar yoki tanadagi qora dog'lar, o'tni yallig'lanishi, buyrak toshlari va boshqa kasalliklarni xalq tabobati usullari bo'yicha davolash usullari jurnalimizda yoritib boriladi. Xohlovchilar xohlagan nimaga borib, pochtaga borib obuna bo'lishlari mumkin. Bir yilga 94 ming so'm bilan obuna bo'ladi. Endi bundan tashqari yana shuni aytishimiz kerakki, hozirgi paytda tabiblarni qayta tayyorlash bo'yicha o'quv markazlari biz tashkil etdik. Mana O'zbekiston Tabobat Akademiyasi huzurida Tabobat Akademiyasi nomli tabiblarni qayta tayyorlovchi malaka oshirish kurslari, bir oylik kurslar tashkil etildi. Bu onlayn orqali o'qitilib, bir oyda O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi bilan kelishilgan tarzda tuzilgan dastur asosida o'qitiladi va ularga tegishli guvohnomalar beriladi. Tabib bemalol faoliyat ko'rsatishi mumkin. Hozir mana yurtboshimizning qarori bilan barcha shifoxonalarda, barcha ambulatoriyalarda albatta bittadan xonada xalq tabobati mutaxassislari o'tirishi yo'lga qo'yilgan. Demak, xalq tabobati mutaxassisi zamonaviy tibbiyot mutaxassisi bilan kelishilgan holda hamkorlikda faoliyat ko'rsatish uchun juda katta imkoniyat yaratilgan. Endi hozirgi vaqt kelganda shuni aytishimiz kerakki, Sog'liqni saqlash vazirligi sistemasi, viloyatlarning boshqarma rahbarlari juda yaxshi yordam beryapti. Xalq tabobati desa birgalikda faoliyat ko'rsatamiz deb yordam beryapti. Lekin ayrim joylardagi kichik tor mutaxassislarimiz tabibga borma, u bilmaydi, hech narsani bilmaydi degan gaplarni ochiq-ochiq aytib yuribdi. Men o'ylaymanki, xalqimiz o'zi tanlab oladi qayerga borishni. Mana chet davlatlarda ko'rdik. Mana Malayziyaning Kuala Lumpur shahrida tabibdan bemordan so'rar ekan, siz kimga borasiz? Xalq tabobati mutaxassisigami yo zamonaviy mutaxassisigami? Bemor tanlaydi. Xalq tabobati mutaxassisiga desa unga, zamonaviy mutaxassisiga desa buni. Agar mabodo xalq tabobati mutaxassisini aqli yetmay qolsa yo bergan narsalari kasallikni to'xtatmasa, hech qo'shimcha gap so'zsiz zamonaviy tibbiyot xodimi davom ettirib keta oladi. Endi bizni tabibga borsangiz vrach yomonlaydi, vrachga borsangiz tabibni yomonlaydi. Bu noto'g'ri narsa deb o'ylayman. Bir-birini qo'llash kerak. Bir-birini xatosi bo'lsa aytish kerak yuziga. Mana shunda xato qildingiz, birgalikda qilaylik. Yo'q, faqat men bilaman deyish noto'g'ri bo'ladi. Chunki xalq tabobatining izi juda chuqur. 5000 yillardan oldingi materiallar, yozma materiallar qoldirilgan. Ehtimol 10000, 20000 yillardir xalq tabobatining ildizi. Zamonaviy tibbiyotga 155-160 yil bo'ldi. Shuning uchun zamonaviy tibbiyot mutaxassislariga ham tavsiya etamiz. Shu xalq tabobati uslublarini o'rganing. Mana biz hozir tabobat qomusi kitobida 168 ta o'simlikni biz berganmiz. 168 ta o'simlikni bargi nimaga davo, ildizi nimaga davo, tanasi nimaga davo, guli nimaga davo, qanday holatda davo, hech yashirmasdan yozib qo'yganmiz. Bundan zamonaviy tibbiyot xodimlari bemalol foydalanishlari mumkin. Lekin bu o'simliklardan davo sifatida foydalanishda o'quvchilardan men iltimos qilaman, albatta tabiblar bilan va zamonaviy tibbiyot xodimlari bilan maslahatlashib, ularning fikrini olib keyin foydalanish kerak. Mana masalan aytaylik, yong'oqni bargi davo. Yong'oqni dargini, bargini bir 3-5 minut qaynatib, har kuni bir osh qoshiqdan 10 kun ichsa foyda qiladi. Lekin agar buni yong'oqni bargini bir oy ichsa aqldan ozdirishi mumkin. Unda tarkibida shunaqa moddalar, birikmalar bor. Mana shuning uchun xalq tabobati usullaridan foydalanishda juda ehtiyotkorlik talab etiladi va tabiblar bilan xalq tabobati mutaxassislari bilan hamkorlikda, birgalikda turli xil kasalliklarni tabiiy vositalar yordamida davolashda foydalanish mumkin deb o'ylayman. Juda ko'p vrachlarimiz yaxshi yordam beryapti, hamkorlikda ishlayapmiz. Lekin sholik ko'rmaksiz bo'lmagandek, ayrimlari shu tabibni yomonlash bilan, ayrim tabiblarimiz ham vrachni yomonlash bilan avora bo'lib qolyapti. Bundan hech qanday yaxshi natijaga erishilmaydi. Hamkorlik bo'lganda, birgalik bo'lganda, men o'ylaymanki, bu yaxshi o'zini samarali natijasini beradi. Xalq o'zi tanlab oladi. Albatta. Bugungi suhbatdan O'zbekiston qahramoni dotsent Kamoliddin G'ofurovni fikrlaridan shunday xulosa kelishimiz mumkinki, bizi yoshlarimiz, maktab o'quvchilarimiz
Ben başlayıp halk tabiatı kızık uçularını biz yetiştirişimiz gerek. Geleceğinde şu tübiyat aligahlarına kiri uçular cüde tanla o asasında kabul kılınış gerek. Çünkü halk tabiatı yaşıydan kızıkan adam canını verip canını fida kılıp işleydi. Eğer onu mecbur kılıp bana bu oldu tübiyat aligahlarına kirdin bu, dese o benimce ki gözlerine neticeye erişkiyim bu arada. Çünkü böyle hemen ki mektepten şu 7. 8. sınıf okulçulardan başlayıp halk tabiatıya kızık okulçulardı biz tellaşımız gerek. Onlardı biz küçük tababat akademiyesine az akılışımız gerek. Ve onlar da halk tabiatıya bugün kızıkıştı. Ve özü yaşayarken hududdaki ösümlülerge, hayvanlarge, onlardan alınatıyan doğru vasitelerge kızıkıştı. Uygatışımız gerekti böyle hemen. Sağ oluyorlar, salamat oluyorlar.